Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi jarohatlar, jarohatlarni davolash. Ma'ruzani men tibbiyot fanlar nomzodi Sherbek Ulug'bek Ahrorovich o'qiyman. Bugungi ma'ruzamizda quyidagi savollarni ko'rib chiqishimiz kerak. Bular umumiy tushuncha jarohatlar haqida, jarohatlar klassifikatsiyasi, jarohatli jarayonlar va ularning bitishi, jarohatlarning klinikasi va tekshiruv xususiyatlari, jarohatlarni davolash prinsiplari, zamonaviy bog'lamlar. Jarohat bu teri va shilliq qavatlarining mexanik shikastlanishi bo'lib, to'qima va organlarning chuqur yemirilishi kuzatiladi. Jarohatning klassik belgilari mavjud. Bu klassik belgilarga absolyut va nisbiy bo'lishi mumkin. Bularga kiradi. Absolyut belgilarga tubi ko'rmaydigan jarohat, qon ketish, og'riq, nisbiy belgilarga funksiya buzilishi. Jarohatlanish qo'shma mahalliy shikastlanish bo'lib, bunda o'sha shikastlanishga nisbatan organizmning umumiy reaksiyasi yuz beradi, ya'ni jarohat kasalligi rivojlanadi. Jarohat klassifikatsiyasi zarar yetkazishiga ko'ra farqlanadi. Xirurgik yoki operatsion yoki aseptik jarohatlar, tasodifiy jarohatlar, harbiy jarohatlar. Mexanizmga ko'ra o'qotar jarohatlar, chopilgan jarohatlar, kesilgan jarohatlar, tirnalgan jarohatlar, tishlangan jarohatlar, yirtilgan jarohatlar, bosilgan jarohatlar va aralash jarohatlar. Ayrim jarohatlar ko'rinishlariga qisqacha xarakteristika bersak. Kesilgan jarohatlar qirg'oqlari to'g'ri bo'ladi, yumshoq to'qmalari bilan chegaralangan, nekrozlangan, lat yegan, chayqalish zonalari ko'p emas. Sanchilgan jarohatlar kichik o'lchamdagi kirish teshigi mavjudligi bilan xarakterlanadi. Atrof to'qmalar ko'p zararlanmaydi. Sanchilgan jarohatlar nervlar, tomirlar ich qo'rilgan zararlan teshib kirishi mumkin. Chopilgan jarohatlar qirralari tekis. To'qmalarning chuqur va hajmli shikastlanishi, qon ketishi, gematomalar bilan xarakterlanadi. Lat yegan jarohatlar noto'g'ri formaga ega, atrof to'qmalari ezilgan, jarohat atrofida qon quyilish va gematomalar bilan kechadi. Yirtilgan jarohatlar noto'g'ri formaga ega, qirg'oqlari arrasimon, teridagi massiv qon quyilishlar, gematomalar mavjud. Tishlangan jarohatlar odam va hayvonlar tishlaganda yuzaga keladi. Noto'g'ri formaga ega, nekroz va lat yeyish zonasi katta hajmda. Hayvon va odam og'zida mikroblar florasi jarohatga tushishi sababli og'ir infeksiyalangan hisoblanadi. O'qotar jarohatlanish to'qima va suyaklarda katta hajmdagi jarohatlanish bilan farqlanadi. O'qotar jarohatlanish 3 ta zona farqlanadi. Jarohat kanali, travmatik nekroz zonasi, molekulyar chayqalish zonasi. Zararlanish chuqurligiga ko'ra farqlanadi. Yuzdagi jarohatlar va bo'shliqqa teshib kirgan jarohatlar. Bo'shliqqa teshib kirgan jarohatlar bo'lishi mumkin. Ichki organlarning zararlanishi bilan yoki ichki organlarning zararlanmaganligi bilan kechadigan jarohatlar. Anatomik joylashuviga qarab yuz, bo'yin, ko'krak qafasi jarohatlari, yumshoq to'qimalar, suyaklar, qon tomirlar, nervlar jarohatlari. Soniga ko'ra bitta jarohat, ko'p sonli jarohat va kombinatsiyalashgan jarohatlar farqlanadi. Ifloslanish darajasiga ko'ra jarohatlar bo'lishi mumkin. Aseptik jarohat yoki operatsion jarohat yoki xirurgik jarohat. Shartli infeksiyalangan jarohat yoki ifloslangan jarohat. Ifloslangan jarohat va yiringlagan jarohatlar. Shuningdek farqlanadi. Oddiy jarohatlar bu teri qoplamalari va yumshoq to'qimalar shikastlanishi bilan kechadigan. Murakkab asoratlanma bu teri va yumshoq to'qimalardan tashqari yiri qon tomirlari, nerv biror organlar shikastlanishi bilan kechadigan jarohatlar. Ko'p sonli jarohatlar tananing bir yoki qo'shni segmentlarida joylashgan jarohatlar. Qo'shilib kelgan jarohatlar tananing har xil segmentlarda joylashib, sababli omillari har xil bo'lgan shikastlanishlar va kombinirlashgan jarohatlar teri va yumshoq to'qimalar shikastlanishi boshqa nomexanik shikastlanishlar bilan qo'shilib kelgan. Masalan, mexanik jarohatlarga elektr to'q urishi, nurlanishi, kuyish, sovuq urishi qo'shilib kelgan jarohatlar. Tana bo'shliqlariga nisbatan farqlanadi. Teshib o'tuvchi bu ko'krak qafasi, qorin,
bosh, chana va bo'g'im bo'shliqlariga teshib o'tuvchi jarohatlar va teshib o'tmoqchi yuzaki jarohatlar bu shikastlanishlar bo'shliq devori bilan chegaralanadi. Jarohat harakati belgilari umumiy va mahalliy bo'ladi. Mahalliy belgilariga kiradi: jarohat qirg'oqlarining holati, jarohatdan qon ketish, jarohatdagi og'riq. Jarohatning umumiy belgilariga bu jarohatlanish og'irlik darajalariga bog'liq va o'sha darajani aniqlaydi. Bu yengil, o'rta, og'ir va o'ta og'ir bo'lishi mumkin. Bularga kiradi: jarohat intoksikatsiyasi, og'riq shoki, o'tkir qon ketish, hayotiy organlarning zararlanishi. Jarohat oqibatlari turlicha bo'lib, ular quyidagi faktorlarga bog'liq bo'ladi. Bu jarohat xarakteriga, jarohat shokiga, qon ketishiga, hayotiy organ zararlanishiga ko'ra, mahalliy va umumiy jarohat infeksiyasiga ko'ra. Xirurgik jarohat xavfsiz hisoblanadi, negaki shokdan og'irlantirish bilan himoyalangan, qon ketishda anatomik operatsiyalar bajarilishi bilan, infeksiyada aseptik holatda operatsiyalar bajarilishi bilan. Jarohat jarayoni bu organizmning travmaga nisbatan javob reaksiyasidir. Bitishni bir necha turlari mavjud. Birlamchi bitish, yiringlashsiz, chiziqli chandiq bilan bitadi. Jarohat infeksiyasi bo'lmasa, chekalari tekis, tirqishi o'lchami 1 cm'dan kam bo'lganda hosil bo'ladi. Operatsion jarohatlar misol bo'la oladi. Birlamchi infiltratli bitish, jarohat yiringlamay bitadi, kechiktirilgan choklar qo'yiladi. Ikkilamchi bitish, jarohat yiringlaganda ro'y beradi, qo'pol chandiqlar bilan bitadi. Qobiq ostida bitish, ya'ni o'z-o'zidan bitish, yuzaki jarohatlarda kuzatiladi va chandiqsiz bitadi. Jarohat bitishi muhim ahamiyatga ega. Negaki, jarohatning klinik kechishi va davolash taktikasini aniqlab beradi. Har qanday jarohat yiringli va yiringsiz bitishi mumkin. Buni qator sharoitlar rioya qilish, bunda qator sharoitlarga rioya qilish hal qiladi. Bu bir xil nomdagi to'qma qirg'oqlarni jarohatda birlashtirish, jarohat qirg'oqlarining hayotiyligi, jarohat infeksiyasining bo'lmasligi va jarohatda yo jism gematomalarining bo'lmasligi. Jarohatni birlamchi bitish uchun kerakli bo'lgan sharoitlar: bu jarohat chetlarining ko'karishi, jarohat qirg'oqlarining hayotiyligi, jarohat infeksiyasi bo'lmasligi va jarohat yod jism va gematoma bo'lmasligi. Jarohatning ikkilamchi bitishida ko'pincha jarohatda ikkilamchi bitishi yirtilgan, yirtilib lat yegan, ezilgan jarohatlarda kuzatiladi. Bu jarohatlarda nekroz, lat yeyish va chayqalish zonalari mavjud bo'ladi. Jarohatlarning ikkilamchi bitish shartlariga jarohat chetlarining ko'karishi, jarohat chetlarining notekisligi, jarohatga infeksiya tushishi, jarohatga yod jism va gematoma bo'lishi mumkin. Ushbu sxemada jarohat jarayonining kuzin bo'yicha kechish fazalari ko'rsatilgan va bunga 3 faza farqlanadi. Birinchi faza yallig'lanish fazasi. Jarohat yetkazgan momentdan 3-5 sutka vaqt oralig'ini oladi. Bu yerda qon tomiri o'zgarishlari yuzaga keladi. Ikkinchi faza granulyatsion faza. Jarohat yetkazilgan vaqtdan 4-14 sutka vaqt mobaynida kechadi. Bu granulyatsion to'qmaning regeneratsiyasi ro'y beradi. Uchinchi faza epitilizatsiya faza yoki chandiq reorganizatsiyasi va epitilizatsiyasi, ya'ni jarohat bitishi. Jarohat yetkazilgandan 7-21 sutkada ro'y beradi. Jarohatni bitishini tormozlovchi faktorlarga kiradi: mahalliy faktorlar, qirg'oq nekrozi, ko'karish, qirg'oqlar notekisligi, yod jism va gematoma bo'lishi, jarohatning yiringlashi. Umumiy faktorlarga kiradi: qo'shimcha kasalliklar bu anemiya yoki o'sma kasalliklari, modda almashuvining buzilishi, oqsil, uglevod, almashuvining buzilishi va avitaminoz holatlar, qari yoshdagi kishilarda gormonal disbalans holatlarida, umumiy yiringli infeksiya bo'lganda, ya'ni sepsis holatlarida, jarohat joyini qon bilan ta'minlanish. Bog'liq bo'ladi. Jarohat diagnostikasi.
Albatta quyidagi usullar mavjud. Bular ifloslangan jarohatlarda jarohat tuzilmasidan ekma olinadi. Jarohatlar rentgen kontrast tekshirishi, vulnografiya o'tkazish, yumshoq to'qimalarni ultratovush tekshirishda, ya'ni gematomalar, shishlar aniqlanish va jarohatlarni zondlash. Jarohatlarni davolash maqsadi zararlangan organ va to'qimalarning birlamchi butunligi va funksiyasini qisqa vaqt ichida tiklashdir. Jarohatlarning bitishi stadiyalarining davomiyligi ko'p faktorlarga bog'liq bo'lib, ularga davoni to'g'ri o'tkazilishi va regeneratsiya va reparativ jarayonlarga optimal sharoitlar yaratish yotadi. Bu maqsadga quyidagi davo metodlari qo'llash bilan erishiladi. Jarohatlarni davolashdan maqsad to'qima va organ funksiyasini saqlash va kosmetik ko'rinishini yaxshilash. Albatta, bu yerda 5 ta xirurgik prinsiplarga amal qilinish kerak. Bu odamiylik, bilimlilik, vazifani hamma bajarish, tibbiy asboblar mavjudligi yoki borligi va ilmiy natijalar. Jarohat davolashda jarohat joyini kechishiga bog'liq. Bunda gidratatsiya fazasida antiseptik vositalar, bog'lamalar, furatsilin, dioksidin, gipoxloritnadagi xlorgeksidin qo'llaniladi. Granulyatsiya fazasida gidrofil asosli malhamli bog'lamalar, levosin, levomikol. Epitilizatsiya fazasida epitilizatsiyani simulyovchi vositalar, solkasein, aktovigin, kuliozin qo'llaniladi. Jarohatni davolashda 5 operatsion jarohatlarda jarohatlarni aseptik holatda quyidagicha davo o'tkaziladi va og'rilantirish ostida anatomik jarohatlar bo'ladi. Aseptik holatda bajariladi, yaxshi gemostaz ta'minlanadi, jarohatlarga choklar qo'yiladi, aseptik bog'lama qo'yiladi. Bu jarohatlar 6-10 kun davomida bitadi. Operatsiyadan keyingi davrda og'rilantirish o'tkaziladi, ikkilamchi infeksiya profilaktikasi o'tkaziladi, bitish tezlashtirish uchun fizioterapevtik muolajalar o'tkaziladi, umumiy ahvolni korreksiyasi, ya'ni anemiyani davolash va gipertireoidni tiklash o'tkaziladi. Tasodifiy jarohatlarda birlamchi meditsina yordamiga kiradi. Qon ketishini to'xtatish, ya'ni zgut qo'yish, aseptik bog'lama qo'yish, og'rilantirish, transport immobilizatsiyasini o'tkazish, davolash muassasasiga olib borish. Jarohatlarga birlamchi xirurgik ishlov berish jarohatlarni davolashning muhim etapi hisoblanadi. Birlamchi xirurgik ishlov berishning etaplari bu og'rilantirish, qirg'oqlarni tozalash va nekrotik to'qimalarni olib tashlash, yod jismlarini olib tashlash, gemostazni to'xtatish, antiseptiklar bilan yuvish, xirurgik choklar qo'yish. Ushbu rasmda birlamchi xirurgik ishlov berishni sxematik ravishda ko'rsatilgan. Chopilgan bosh sohasidagi chopilgan jarohatga birlamchi xirurgik ishlov berish fragmentlari fotosuratlarda ko'rsatilgan. Jarohatlarga birlamchi xirurgik ishlov berishni vaqtiga ko'ra turlari: erta jarohat yetkazishdan 24 soat ichida, kechikkan birlamchi xirurgik ishlov berish jarohat yetkazilgandan 48 soat ichida bajariladi va kechki birlamchi xirurgik ishlov berish bu 48 soatdan 72 soat ichida bajariladi. Jarohatlarda birlamchi xirurgik ishlov berishda davolash prinsiplari nimalardan iborat? Bular: yetarli og'rilantirish, immobilizatsiya qilish, jarohatga og'irlik yoki sovuq qo'yish, bog'lama qo'yish, antibakterial terapiya o'tkazish, jarohatlarni drenajlash, choklarni muddatida olish. Birlamchi xirurgik ishlov berishga qarshi ko'rsatmalar mavjud. Bular: agonal holat, shok, o'tkir anemiya, kollaps, jarohatning o'tkir yeringa yallig'lanishi. Birlamchi xirurgik ishlov bemor kritik holatdan chiqarilgandan so'nggina amalga oshiriladi. Birlamchi xirurgik ishlov qaysi holatlarda qilinmaydi? Bu: miya to'qimasi, nerv to'qimasi, qon tomirlari shikastlanganda, yuz, barmoqlarning tekis qirg'oqli jarohatlarida, teri va teri osti yoq qatlamining ko'p sonda soch muvoqli jarohatlanishida, teshib o'tmagan va qon tomirlari shikastlanmagan sanchilgan jarohatlarda. Birlamchi xirurgik ishlov berishdagi davolash prinsiplari:
yeterli derecede ağrısızlandırış, immobilizasiya qilish, jarohatni kechi jarayoni bilan birinchi fazasida har kuni, ikkinchi fazasida har iki kunda bir marta bog'lamasini almashtirish, ummiy va mahalliy antibakterial terapiya o'tkazish, ummiy davolash, dezintoksikatsion terapiya, immunostimulyatsiya terapiya, to'la qimmatli ovqatlantirish, regenerativ fazada bitishni tezlashtiruvchi vositalarni qo'llash. Ikkilamchi xirurg ishlovidan keyingi davo prinsiplari. Yeringi jarohatlarda kerakli og'rislantirish, immobilizatsiya qilish, jarohatga bog'lama qo'yish, antibakterial terapiya o'tkazish, jarohatni drenajlash, ummiy davo, dezintoksikatsion terapiya, immunokorreksiyalovchi terapiya, ovqatlantirish, preparantlarni regenerativ fazasigacha olib borish. Hozirgi paytda qo'llanilgan zamonaviy bog'lamlar, interaktiv bog'lamlar, superishimuvchilar, alginatlar, gipka, gubkalar, yabulutlar, gidrokolloidlar, gidrogellar. Atramatik bog'lamlar bor, antiseptik, reparatsiya simulyatorlari, kompleks ta'sir qilish. Ushbu slaydlarda jarohatlarning asoratlari keltirilgan, bu yiringlash, giperregenerativ asoratlar, giporegenerativ asoratlar. Birinchi fazada gematoma bo'lishi mumkin, ligamentar yiringlash bo'lishi mumkin, qirg'oq nekrozi, jarohat yiringlashi bo'lishi mumkin. İkinci fazada giperregenerativ asoratlar, bu jarohat ochilishi, ter osti infiltratsiyasi kuzatilsa, giperregenerativ bu asoratlarga granuloma, ligaturali oqmalar kuzatiladi. Uchinchi fazada giperregenerativ asoratlar to'liq ichak infiltratsiyasi, ventral churralar operatsiyadan keyingi va trofik yaralar paydo bo'lishi mumkin. Giperregenerativda keloid chandiqlar va ligaturali oqmalar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.